Assalomu alaykum, aziz birodarlar. Mana parilka pechkamizni oddiyroq varianti. Hammomingizga qo'yasiz, zo'r ishlaydi. Shunday ozgina suvni quyib qo'yasiz, hammomni parcha qilib yuboradi. Xo'p, buni narxiga kelsak, narxi 1 900 000, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishi mutlaqo tekin. Keyin materiallari ham qalin bo'lgan, to'rlikda bo'lgan, eshiklari ham to'rlikda bo'lgan. Bu o'tinga ishlaydi. Biz endi o'tin yoqmasdan gazga moslab qo'yganmiz hozir. O'tinga ishlataverasizlar. Hammomlaringni parcha qilib yuboradi. Ishlab chiqaruvchidan 10 yilga garantiya beramiz. Xudo xohlasa, ancha yillar xizmatlaringni qiladi. Keyin parilka qilmasdan suv quymasalaring, bu ikki qavat bo'lganini hisobiga bu mana bu teshiklaridan issiq chiqaradi, hammomni zo'r isitadi. Shuni ham hisobini olib ketganmiz. Kimga shunaqa mahsulotlarimiz kerak bo'lsa, ekranda telefon raqamlarini qoldirib ketamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bizni manzilimiz Farg'onani Chimyonida joylashgan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.